Biz buni sizlar bilan birgalikda uddaladik. Mumkin Instagram sahifasi 250 ming, mobil ilovasini yuklab olishlar soni 100 mingdan oshdi va biz va'da bergan ikki kishilik umra yo'llanmasini juma kuni, 13 fevral kuni 18:00 da Mumkin Instagram sahifasini jonli efirida sizlarni guvohliginglarda o'ynaymiz va omadli ikkita yurtdoshimizga teppa tekinga shu ikki kishilik umra yo'llanmasini topshiramiz. Hali sizda ham imkon bor. 13 fevral juma kuni 18:00 gacha Mumkin Instagram sahifasiga obuna bo'lgan bo'lsangiz, ushbu videomizga like bosib, ko'proq do'stlaringizga tarqatgan bo'lsangiz, Play Market va App Store'dan Mumkin ilovasini yuklab olgan bo'lsangiz va ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, E'tibor qiling, Play Market yoki App Store'dan Mumkin mobil ilovasini yuklab olib, ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, ushbu ikki kishilik umra yo'llanmasini yutib olish imkoniyati sizda ham bor. Agar kimda kim yuklab olib, keyin kerak emas-ku deb o'chirgan bo'lsangiz, xato qilasiz. Qaytadan yuklab olib, tezda ro'yxatdan o'ting. Aksiyamiz ishtirokchisiga aylaning va ushbu sertifikatdan birini qo'lga kiriting. Sizlar bilan juma kuni 18:00 da jonli efirda ko'rishamiz va omadli ikkita obunachimizga ushbu umra sertifikatlarini topshiramiz. Ushbu videoga like bosib, do'stlaringizga tez yuborib qo'ying. Hech bo'lmasa savobiga sherik bo'ling. Bundan keyin talaba aksiyasini o'ynaymiz. Talabalar, hushyor turing, baxtli kunlar juda yaqin.